Suzish bu deyarli barcha uchun mos bo'lgan universal sport turlaridan biri. Keksalar, yoshlar, muntazam jismoniy faol bo'lgan va endigina shug'ullanishni boshlayotganlar, shu bilan birga sog'lig'ida muammolari bo'lgan insonlar uchun birdek foydali. Asosiysi, u mushaklar kuchi va tonusini oshiradi. Masalan, yugurishdan farqli o'laroq, suzayotganda mushaklarimiz ko'proq qarshilikni yengadi, chunki suv havodan ancha zichroqdir. Bu mashg'ulotda butun tanamiz juda ko'p jismoniy harakatni bajaradi. Ana shunday foydali sport turini yoshlar o'rtasida yanada rivojlantirish maqsadida Olmaliq kon metallurgiya kombinatida ham suvdagi musobaqalar muntazam o'tkazib kelinadi. Yurtimiz mustaqilligining 33 yilligi hamda Olmaliq kon metallurgiya kombinatining 75 yilligi munosabati bilan yosh xodimlar o'rtasida o'tkazilgan suzish musobaqasi yorqin lahzalarga boy bo'ldi. OKMK yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan o'tkazilgan bellashuv jamoaviy tarzda tashkil etilib, har bir guruhda 2 nafar qatnashchi g'oliblik uchun umumiy 50 metr masofaga suzish bo'yicha bahs olib borishdi. Qiziqarli va ko'tarinki ruhda o'tkazilgan musobaqada 3-chi o'rinni avtomobil transporti boshqarmasi jamoasi qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-chi o'rin sanoat temir yo'l transporti boshqarmasining yoshlariga nasib etdi. Shiddatli bahslarga boy bo'lgan musobaqada Qalmoqir kon boshqarmasining jamoasi tengsiz ekanliklarini namoyish etishdi. Mana bugun Olmaliq kon metallurgiya kombinatining 75 yilligi munosabati bilan suzish sport turidan musobaqalar o'tkazildi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida saralangan suzuvchilar o'rtasida Qalmoqir kon boshqarmasi jamoasi bugungi sport turida 1-chi o'rinni oldik va tashkilotchilarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Suzish juda ham qiziqarli hissiyotlarga boy bo'lib o'tdi deb bemalol ayta olamiz. Yakunda g'olib va sovrindorlarga esdalik sovg'alari taqdim etildi. Jismoniy chiniqish va mehnatdagi samaradorlik yaxshi natijani ta'minlaydi. Yoshlarni sportga jalb qilish xodimning nafaqat salomatligi, balki ulkan natijalari uchun ham asos bo'lib xizmat qiladi.